Ko'z ochdi tong sahar, oynada zaif shu'la. Yonida yotardi yigit, mast uyqudan turmagan. Qo'shni xonadagi TV eshitilardi ashula. Og'rirdi boshi, qattiq buzilgandi, turmagan. Kiyimlarin qidirardi, yig'lardi, baqirardi. Jahlda o'zini tutolmay yigitni uyg'otardi. Eh, tushmikin yo bo'lishi mumkin emas. Afsus, hayot barbod, o'ziga kelolmasdi. Jirkandi o'zidan, qiz toptaldi nomusi ori. Qarshilab ayol bo'ldi endi 16 bahori. Onajon 83 bor qo'ng'iroq qilgan tun bo'yi. Bu ahmoq qiz kecha tunda ovozsiz rejimga qo'yib, yopishib bir-biriga ustun keldi hirsdami. Qiz onani ishontirgan dugonasi bilan dars ona terdi.